Ko'chada harakatlanayotgan har bir inson, xoh piyoda bo'lsin yoki haydovchi, belgilangan tartib-qoidalarga amal qilishi shart. Aks holda ko'ngilsiz holatlar, hattoki ayanchli vaziyatlar yuzaga kelishi mumkin. Yil boshidan beri nechta yo'l transport hodisasi ro'y berdi? Uning asl sabablari nimada? Bugun ana shu savollarga javob qidiramiz. Eng muhimi atrofdagi voqea hodisalarga nisbatan e'tiborli bo'lish talab etiladi. Yo'lni kesib o'tayotganda yoki uning qatnov qismida harakatlanayotganda quloqchin taqib musiqa tinglash, video tomosha qilish, kitob o'qish qat'iyan taqiqlanadi. Bunga nima uchun amal qilish kerak? Svetofor qizil chiroqni ko'rgan haydovchi o'z-o'zidan to'xtaydi-ku degan uchlar bor. Ammo bunday fikrlovchilar shuni unutmasinlarki, ko'cha doim tasodiflarga to'la bo'ladi. Bundan tashqari qoidalarga amal qilmaydigan haydovchilar, chorrahadan to'siqsiz o'tish huquqiga ega bo'lgan transport vositalari ham bor. Shu sababli hushyorlik har ikki tarafdan bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Siz ko'rib turgan holat Chilonzor tumanida tasvirga olingan. Albatta, har birimiz o'z yumushlarimizga ulgurish maqsadida shoshib harakat qilamiz. Ammo-lekin hech bir sabab yaqinlarimiz va o'zimizning hayotimizni xavfga qo'yishimizga arzimaydi. Ko'rib turganingizdek, haydovchilar piyodalarga arang yo'l berishmoqda. Tartibli yurtdoshlarimiz ham bor. Avtomobil maxsus chiroqlarini yoqib, piyodalarga hurmat ko'rsatib o'tkazganlariga ham guvoh bo'ldik. Hozir e'tiboringizga yil boshidan buyon poytaxtda sodir etilgan yo'l transport hodisalari tasvirga tushib qolgan kadrlarni namoyish etamiz. Bu video kadrlarni ko'rsatishdan asosiy maqsad ba'zi o'pkasini qo'ltiqlab yuradigan haydovchilarni hushyorlikka chorlash. Soha mutaxassislarining fikricha, poytaxtda sodir bo'layotgan ko'ngilsiz holatlarning asl sabablari tezlik, bir-birini hurmat qilmaslik va albatta piyodalarning qoida buzarligi ekan. Piyodalar bilan olib borilayotgan profilaktik tushuntirish ishlari davomida yo'l qatnovi qismini belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan 8445 ta piyodalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasida nazarda tutilgan huquq buzarlik yuzasidan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Keling, e'tiborimizni yil boshidan buyon sodir etilgan yo'l transport hodisalari statistikasiga qaratsak. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi poytaxtimizning ko'cha va yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida bir qator chora-tadbirlar belgilab amalga oshirib kelinmoqda. Joriy yilning 5 oy davomida poytaxt ko'chalarida yo'l transport hodisalari 110 ta yoki 29%ga, o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari 4 ta yoki 10%ga, og'ir tan jarohati bilan bog'liq yo'l transport hodisalari 105 ta yoki 36%ga keskin kamayishga erishildi. Tahlil etilganda, sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining aksariyat qismi piyodalar, ayniqsa yo'l qatnov qismini belgilanmagan joyda kesib o'tayotganliklar oqibatida sodir bo'layotganligi ma'lum bo'lmoqda. Shu o'rinda aytib o'tish joiz deb o'ylaymanki, haydovchilar, piyodalar va boshqa yo'l harakati qatnashchilari yo'llarda harakatlanish davomida yo'l harakati qoidalariga qat'iy ravishda rioya qilishlarini so'rab qolardik. Bu bilan ular nafaqat o'zlarining sog'lig'i va hayoti, boshqa yo'l harakati qatnashchilarining sog'lig'iga zarar yetish, shuningdek, ularning hayotini asrashda katta ahamiyat kasb etgan bo'lardi. Karantin sabab piyoda va avtomobillar harakati cheklangan paytda yo'l transport hodisalari ancha qisqardi. Bugungi kunda esa Toshkent bo'ylab erkin harakat qilishga ruxsat berilgan. Iyun oyining 1-yarmida qancha ko'ngilsiz holat yuz berdi? Joriy yilning iyun oyi davomida poytaxt ko'chalarida sodir etilgan yo'l transport hodisalari 16 ta yoki 52%ga, o'lim bilan bog'liq sodir etilgan holatlar 5 ta yoki 71%ga, tan jarohati bilan bog'liq sodir etilgan yo'l transport hodisalari 16 ta yoki 52%ga kamayishiga erishildi. Tezlikni me'yorda saqlash haqida qiziq bir ma'lumot. Hozir aholi yashash punktlarida tezlikni soatiga 70 km'dan oshirgan holda harakatlanish taqiqlangan. Haydovchi, piyoda yo'lkasi va serqatnov aholi gavjum joylarga yetib kelganida vaziyatga qarab tezlikni pasaytirish kerak. Hisob-kitoblarga ko'ra, soatiga 70 km tezlik bilan kelayotgan avtomobil haydovchisi biror xavfni ko'rib, tormoz pedalini bosgandan to'liq to'xtagunicha avtomobil 56 metr yo'lni bosib o'tar ekan. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, yo'l transport hodisalarining vujudga kelishida kichik xato ham katta talofat yetkazishi mumkin. Shunday ekan, har birimiz yelkamizga yuklatilgan mas'uliyatni his qilgan holda har bir qoidaga amal qilsak, yo'llarimiz hamisha bexatar va charog'on bo'ladi. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang.